Enerjigo obunaçilari bugungi quyosh elektr stansiyamizni Urganch shahriga o'rnatib berdik. Quvvati 20 kilovatgacha lonji panellaridan foydalanildi. Bu obyektimizda faqat quyosh panellari emas, ko'rib turgan ustunlaringizni barchasini o'zimizda mutaxassislarimiz tomonidan o'rnatildi. Mijozimiz oldindan 5 kilovatlik quyosh panel qo'yib, xonadonning foydasini bilgandan so'ng uy atrofidagi detailing ustaxonalari hamda ko'rib turgan sammoy mashina yuvish joylarini, undan tashqari mashinalar uchun suxoy tuman, balon elektrodon joylarini üzerimiz tashkillashtirib, ta ustunidan quyosh paneligacha üzerimiz mutaxassislarimiz tomonidan o'rnatildi. Rezinka qo'yishdan odatda mijozlarimiz so'raydi, nechun kerak deb, ko'rib turgan orasina quyosh panellarining rezinka qo'yilgan. Bunda esa rezinka qo'yilmagan, endi qo'yiladi. Rezinka qo'yilgandan keyin bemalol siz bu obyektimizni teyinda ishining chiroyli bo'lgan mashinalaringiz ya buyumlaringizni qo'ysangiz suv o'tkazmaydi. Ushbu obyektimizda to'liq ishlar yakunlanib, mijozimizga topshirilgan. Mijozimiz agarda ishi tadbirkorlik subyektlarini elektr energiyasi sarflamay to'liq ishlataman, quyosh panellari orqali daromad qilaman desa, bir oyning o'zida 3 milliondan 3,5 million so'mgacha 20 kilovatlik elektr stansiyamizdan daromad topishlari mumkin. Quyosh panel qo'yaman ya qo'ydirjak bo'lgan yaqinlar bo'lsa, bemalol shu uyimizga yuborib ko'rsat, pastdagi telefon nomerlari bilan bog'langan holda sifatli arzon narxlarda quyosh panellarimizni o'rnatib beramiz.